Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, azizlik do'koni kuzatib boruvchilari. Bugungi arzorimiz eshiklar to'g'risida bo'ladi. Zavod temir eshiklarini ko'rsatib o'tamiz. Yana bitta yangilik bo'ldi. Mana M39 trassasi, shu ko'chaning ustida do'konimiz. Yangi reklamamizni qo'ydik. Mana Dorsa eshik brendining logotipi reklamasini qo'ydik. Mana nomerlarimiz tagida yozib o'tilgan. Eshiklar markazi Dorsa reklamasini qo'ydik. Yo'l ustida ketganda ko'rinib turadi. Bemalol shu orqali topib kelishingiz mumkin. Bizda mana darvozalar ham bor. Darvozalarning eng zo'rlarini, sifatlarini chiqaryapmiz. Ulardan biron vaqt qilib videolarni tayyorlab o'tamiz. Hozir eshiklarida ko'rsatib o'taman. Yangiliklar zo'rlari kelgan. Ancha bo'ldi video chiqara olmagan. Xohlagan turdagi razmerda topishlaringiz mumkin. Eng qimmat yaxshi eshigimiz. Bu Karyoni oynalari ham 1.20 ga 2.40 razmer. Bu razmerlar hammasidan bor, turlari ko'p. Telegram kanalimizdan ko'rib olishlaringiz mumkin. Bu sotildi bugun. Limonga qo'yib beramiz nasib ertaga. Sotildi bugun. Mana yangiliklar mana bu eshiklarimiz kelgan. Usti temir mana shunaqa, ichlari tak. Ichlari mana endi. Juda ham ajoyib chiroyli ishlar, bitlar. Oynalik ham bor, mana oynachi, emlik oynalik. Kelarasizlar. Xohlagan turdagi eshingizni topib beramiz. İçine endiflar ham har xil rangisidan bor. Mazda, korshneviy, seri, oq. Usti ichki bir xilliklar ham bor. Eshiklar. Tak, masalan, mana bular ichki tashqi temir, lekin ichi oq temir. Oqqa bo'yalgan juda ham chiroyli chiqdi mana. Mana bu tarafda turgani ichi ham, tashqarisi ham bir xilligi. Qisqasi xohlagan assortiment eshiklar topishingiz mumkin. Topolmasangiz ham topib beramiz, rasm ko'rsatsangiz ham. Aytgan razmeringizda zakas bilan olib kelib beramiz. Mana ular 2 tavaqa, 1.20 ga 2.5liklar. Buni ham turlari ko'p, mana ko'rsatib o'taman. 2.30 lik. Mana juda ham ajoyib. Keyin ko'plar so'raydi, akalarimiz kelibdi. Menga 2 tavaqali bilan 1 tavaqali bir xil bo'lsin deydi. Mana masalan, mana bu 2 tavaqalisi, mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu 1 tavaqalisi mana. Ona bola qilib qo'yibmiz. Kimga mana shunaqa eshiklar kerak bo'lsa ham bor. Mana buniki ham bor mana. Yaxshi mana ko'rsangiz, mana bu 2 tavaqalisi. Mana bu 1 tavaqalisi. Mana palasasigacha rangi emas, o'zini asvetib qo'yib, mana buniki ham bor, masalan, narada turibdi. Bemalol kelishingiz mumkin. Mana bu yoqda Dorsani eshiklari ham mana turibdi. Samarqanddan chiqadigan o'zimizning sifatli zo'r eshik, lekin materiallar ham qalin, temirlar juda ham baquvvat chiqqan Dorsa eshikka. Undan videolarimiz ko'p. Xohlagan razmeringizni topib beramiz mana. Ya'ni ko'plar masalan 90 ga 2.20 topilmaydi. Mana shularni ham olib qo'yibmiz. 90 ga 2.20. 1 metrga 2.20 ham bor. Ranglari bor. Bemalol tashrif buyuraverasizlar. Videomiz cho'zilib ketmasin endi. Telegram raqamdan yozsalaringiz, Telegram kanalimizni tashlab beramiz. Bemalol rasmlarni ko'p yoqqanini so'rasalaringiz narxini aytamiz. Hammaga rahmat. Kuzatib borishda davom etingizlar. Podpiska tashlab qo'yingizlar. Keyingi safar yo'qolib qolmasligi uchun, kanalimiz rivoji uchun.